Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, shu videomizda biz sizlar bilan UFC xabarlari haqida gaplashamiz. Qaynoq xabarlar bor, chunki do'stlar, Dillon Danis kaltak edi. Nochnoy klublardan birida urush qilib kaltak edi. Shuningdek, Toni Fergusonimiz bizni nimagadir boshqa vaznga ko'tarilmoqda, ya'ni sal balandroqqa chiqmoqda. Nimagaligini ushbu videoda bilib olamiz. Qanunda tezroq ketdik. Demak, aziz tomoshabinlar, birinchi xabardan boshlaymiz. Bizning birinchi xabarimiz Dillon Danis nashnoy klublardan birida urushib ketdi, janjallashib ketdi. Har doimgidek. Dillon Danis kim deb savol berishingiz mumkin. Dillon Danis bu UFC 229 turnirida, ya'ni Habib Conor McGregor jangidan keyin Habib Nurmagomedov hujum qilgan haligi sochi boshqa rangli bola. O'sha bilasizlar, o'zi doim qitmirlik qilib urushib yuradi. Shuning uchun hozir klubda urushib ketgan. Marhamat, ko'ramiz. Mana do'stlar, ko'rdinglar, u aslida nima uchun urushib ketgan, nima uchun solishib ketgan hech kim bilmaydi. Nomishmishlarga qaraganda do'stlar, Dillon Danis Twitterda kimnidir bir muxlisini qizini so'kib qo'ygan, haqorat qilib qo'ygan, gapirib qo'ygan, har xil gaplar qilib, keyin u nashnoy klubda Dillon Danisni uchratib qolib, mushotib urgan. Nomayli, kaltak yeganiga hozircha hamma xursand, lekin men ham xursandman. Bundan battariga loyiq u bola. Biz keyingi xabarga o'tamiz. Siz esa fikringizni yozib qoldiring. No, keyingi xabarga o'tishdan oldin do'stlar, omad silkas komment ariyada bo'ladi, kirib omadingiz sinab ko'ring. Omadingiz kelib qolsa ajab emas. Promokod Ayubxon. Keyingi bizning qaynoq xabarimiz Toni Fergyuson nimalar demoqda? Toni Fergyuson bizni yengil vazndan o'rta yarim vaznga ko'tarilmoqda. Voy, nimaga deb savol berishingiz mumkin, nimagaligini men ham qattan bilay. Desam xato qilgan bo'laman. Toni Fergyusonni aytishicha, yengil vaznda u hammani urib bo'ldi, nima qilishni bilmayapman. Na kamar uchun jang berishadi, na boshqa uchun. Shuning uchun men o'sha boshida o'rta yarim vaznda jang o'tkazganman, o'shanga ko'tarilmoqchiman, o'sha yerda jang o'tkazmoqchiman. Yoki bo'lmasam krainim sluchi. Dustin Poirier va Habib Nurmagomedovda ikkalasidan bittasi travma olsa, shikast olsa, men o'shani almashga roziman deb turibdi. Shuning uchun Toni Fergyuson agar yaqin oylarda boshqa vaznga o'tib ketsa, do'stlar, hayron qolmaymiz. Nodamda o'ylab qarasangiz, yengil vaznda Toni Fergyusonga hozir teng keladigan yo'q, Habibdan boshqa, chunki u deyarli hammasini urib bo'ldi, Uverinni hammasini nokautga uchratyapti, texnikaviy nokaut qonatoryapti, yorvoryapti, qizdirvoryapti. O'zingizlar bilasizlar. Shunchalik bo'lsa ham nimagadir titulni berilmaydi. Yapti, o'zi sabablari ham bormi deb o'ylab qarasangiz, shu Habib bilan necha marta 4 marta jang organizovat bo'lganmi, 5 marta bo'lgan bo'lsa, hammasi atmen bo'lgan. Keyingi bizning xabarimiz do'stlar, sizlarga juda qiziqarli bo'ladi. Magomed Ismailovni hammalar taniysizlar. Fight Nights da jang o'tkazadi, rossiyskiy promotionda. U nega musulmonlar bilan jang o'tkazmasini aytib o'tgan intervyusida juda chiroyli so'zlar gapirgan. Marhamat, ko'ramiz. Пророк, саллаллаху алейхи салам, сказал: "Мусульманин, мусульманину брат". То есть, если мусульманин, то он мне брат. С ним я драться не могу, с братьями я не дерусь. Вот. С друзьями я тоже не дерусь. Здесь нету такой отсылки, что вот именно вот мусульман я не бью, а там христиан я там буду бить. Нет, ни в коем случае. Итак, я под сомнением сейчас вообще по поводу этого спорта, да, ММА. Это недозволенный спорт для нас. Угу. Как я понимаю, там мнение ученых там, и так далее, что он не дозволен. То есть есть высказывание, что нельзя бить по лицу. Неважно, мусульманин он или там христианин, нельзя его бить по лицу. Но я уже занимаюсь этим. То есть я планирую завершить свою карьеру, я планирую остановить это. Но пока у меня это сделать не получается. Конкретно не разделяю, просто есть друзья. Есть братья, есть незнакомые мне люди. Mana do'stlar, ko'rdinglar, uni aytishicha, men musulmonlar bilan, o'zimni aka-ukalarim bilan urushmayman, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday degan deb aytgan. Shuningdek, musulmonlarni urush mumkin emas, a xristianlarni urush mumkinligi uchun emas. Prosta umuman men mana shu sportdaligimni hozir afsusdaman, chunki bu sportimiz, mana shu MMA umuman hozir podsomnen, ya'ni shubhali sport, islomga to'g'ri ham kelmaydi deb aytgan. Shuning uchun yaqin orada men karyeramni ham tamomlash harakat qilyapman, no hozir ayni paytda tamomla olmayapman ba'zi sabablarga ko'ra deb aytgan. Shunaqa do'stlar, sizlar fikringizni yozib qoldiringlar kommentariyada, biz keyingisiga o'tamiz.
Keyingi bizning xabarimiz aziz tomoshabinlar, Ben Askren haqiqatda uyg'onib, haqiqatda endi intervyu berdi. Haqiqatda endi mana shu Masvidalni tizzasiga, umuman mana shu 5 sekund haqida o'zini polni fikrini bildirgan. Ben Askren aytib o'tganki, to'g'ri 5 sekundda nokaut bo'lgan. Молодец. Men oldin boshqa jangchilarni ustidan kular edim. To'g'ri, odamlar meni hozir hayt qilishyapti, yomonlashyapti. Men bunga hozir loyiqman, chunki men oldin o'zimni raqiblarim ustidan kular edim. No, u paytlarda men g'alaba qozonardim. Hammasidan hozir yutkazganman. Shuning uchun odamlar kulib olishiga baribir yo'l berishim kerak dedi. Degan, shuningdek, 5 sekundda to'g'ri nokaut bo'lgan. Men o'zi umuman Masvidal bilan kelamiz kletkada, oktagonda paytimiz esimda xolos. Menga tizza uchib kelgani, basharam yorilib ketgani, qaltirab qolganim, qatib qolganim umuman esimda yo'q. Men faqat bolnitsada uyg'ondim, televizorni qo'yib berishdi. Jon Jones bilan Tiago Santosni jangi bo'layotgan ekan, o'sha paytlar o'zimga keldim degan. Shuningdek aytib o'tganki, to'g'ri bu jang super jang bo'ldi. Masvidal haqiqatan molodets. 5 sekundda men pul ishladim, 200 ming dollar. Sizlar 5 sekundda ishlay olasizlarmi deb kechagi men gapirgan gaplarni aytib o'tdi. Endi o'ziga ketdi, 2-3 kun bo'ldi jang o'tkazgan. Endi o'ziga ketdi. Mayli, Ben Askrenga omad tilab qolamiz. Ming o'shnaqa bo'lsa ham, mashnaqa bo'lsa ham, o'zi chotki odam deb o'ylab qarasangiz, u trash talk, грязный trash talklarda ishlatmagan. Shunaqa xabarlarda aziz tomoshabinlar, shunaqa yangiliklarda o'ylaymanki, sizlarga yoqdi, yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Qaynoq xabarlar edi UFC dagi. Dillon Danisni ishi nima bo'lgan? Albatta, batafsil ma'lumotlar chiqsa sizlarga yetkazamiz, xudo xohlasa. Shuning uchun do'stlar, Instagramga o'tib obuna bo'linglar, suratlar, rasmlar, efirlar bo'lib turadi. Sizlar bilan Ayubxon bo'ldi. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha hammalarga 5